Hukmdorim, menga qarzingiz bor. Sizdan nega qarzdor ekanman, o'g'lim? Har kecha yotishdan avval Allohga duo qilaman. Kecha kechasi tushimda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ko'rdim. Sallallohu alayhi va sallam. Ular menga Hamidimizga ayt. Har tunda aytadigan salovatu salom va zikrni kecha aytishni unutdi. Borib ehtiyojingni undan so'ra, dedilar. Nima dedilar? Hamidimiz Oling, o'g'lim. Nima dedilar? Yana bir qaytaringchi.